Ya, Bugun CSS'da 12. darsimizni ko'ramiz. 12. dars uchun papka ochganman va bugun papkani Visual Studio'da ochishni boshqacha usulini ko'rib o'tamiz. Xo'p, papkaga yo'l berilgan va tepada ustiga bosamiz va shu joyda SMD deb yozamiz. Komanda stroka ochiladi. Enter bosaman. Komanda stroka terminali ochiladi va bu joyda kodi bo'sh joy tashlab nuqta shu joyda Visual Studio'ni och degani enterni bosamiz. Va o'sha biz xohlaganimizda Visual Studio o'sha papkamiz ichida ochiladi. Va endi bu bizga kerak emas. Papka ham kerak emas. Hop, kerakli faylni ochib olaman. Index.html style.css CSS ni ulab olamiz. Va bugun transitionlarni o'tamiz. Transformatsiya qilish, transform elementlarini ko'rib chiqamiz. Hop, buning uchun bitta deylik, hop, konteyner ochib olaman. Konteyner, konteyner. Bu shunchaki div quti va qutini nomi, konteyner degan nom. Bunga ixtiyoriy nom bersak bo'lardi. Men konteyner deb nom berdim. Va uning ichiga button ochaman. Button nuqta btn 1 bu degani button tagi va ichida btn 1 degan klass ochib beradi. Yozaman. Batafsil degani. Hop. Endi buni CSS dan stil beramiz. Konteyner xo'sh, konteyner. Birinchi o'rinda viz beraman. Viz deylik 800 piksel. Hop, o'rtada tursin. Margin 20 yoki 30 tepadan qolsin. 20 yetadi. Avto. Demak, 0 avto desam tepada joy qolmaydi. 20 avto desam tepa va pastdan 20 pikseldan margin. O'ng va chapni avto qilib beradi. Ikki yoqqa teng taqsimlab o'rtaga keltirib beradi. Xo'p, hozircha yetarli va button. Buttonga stil beraman. Hozir bundan keyin bir nechta buttonlar ishlataman uchun hamma buttonga bir xil stil berib qo'yaman. Deylik, kattaroq bo'lsin. Padding pikselga 20 piksel. Border kerak emas. Background deylik ko'k. Rangi oq. Va natijani ko'rib olamiz. Buttonim ochildi. Ko'k nimagadir ishlamadi. Background color blue. Button button bo'lib qolibdi degan. Button. Va mana natija ko'rdik. Endi transform elementlarida transform translate. Birinchisi transform translate. Bu x yoki y bo'yicha kontentni yuritish. Agar просто translate deb yozsam ikkita qiymat berishim kerak bo'ladi ichiga. Deylik 30 piksel, virgul 40 piksel. Bu degani birinchisi x o'qi bo'yicha, ikkinchisi y o'qi bo'yicha. X o'qi bo'yicha 30 piksel va y o'qi bo'yicha 40 piksel yursin degani. Va bu yurdi, lekin bu yurishni men aniq ochiq oydin ko'rishim uchun shuni hover bo'lgan holatda yursin deb qo'yaman. Button
Deylik, bdan bir over bo'lganda mana bu narsa ishlasin. Bu xatoni pastga tushirish uchun altni bosib turib, pastga strelkani bosaman. Tushirib qoldik. Va ko'ramiz uni. Demak, hover bo'lganda 30 piksel X o'qi bo'ylab, 40 piksel Y o'qi bo'ylab yuridi. Va buni yurishini sekinroq qilishim uchun unga vaqt beraman. Umuman olganda battinni o'ziga beraman. Hamma battllarga ta'sir qilishi uchun. Transition degan narsa bu. Bu o'zgarish e, bir e, birinchi joydan ikkinchi joyga ko'chayotganda necha sekundda ko'chsin? 0,5 sekund. Mana. Demak, ko'rdik. Agar minus bersam teskarisiga. Shu. Agar faqat x o'qi bo'yicha yurishni xohlasam, translate x. Va x o'qi bo'yicha 50 piksel yursin. Faqat x o'qi bo'ylab yurdi endi. Faqat y o'qi bo'ylab yurishni xohlasam, mana bu joy x emas, y qilib qo'yaman. Endi faqat y o'qi bo'ylab. Demak, ikkalasi birdaniga ishlashi uchun translate'ni o'zi va ichida ikkita qiymat beriladi. Demak, bu birinchisi transform translated. Ikkinchisi btn 2 kerak endi menga. Uchta, to'rtta, beshta. Btn 3, btn 2, btn 4, btn 5. Beshta bo'lib oldi va hammasidan keyin bittagina yer berib olsam. Hayır. Variance. Btn 2 transform rotate. Demak, rotate aylantiradi. Kontentni aylantiramiz. Deylik, 90 90 gradusga burilsin. Burchak degan degradient burildi. Faqat hover bo'lganda burilsin. Miski ustiga bordi va burildi. Bordi. 180 qilsam bitta aylanma oladi. 360 qilsam endi bitta aylanib qaytib joyiga keladi. Bu demak transform rotate edi. Minus qilsak teskarisiga aylanadi. Btn over bo'lsin 3-btn. Transform scale. Bunda endi qiymat beriladi. Misol uchun 2 bersam kattalashtiradi. 2 baravariga kattalashtiradi. O'z o'lchamidan 2 baravariga ham x o'qib bo'lib, ham y o'qib bo'lib kattalashtiradi. Xo'sh, bunda ham x bersak bo'ladi. Mana faqat x o'qib bo'ylab 2 baravariga cho'zildi endi. Yoki faqat y o'qib bo'ylab 2 baravariga cho'zildi. Tushunarli. Demak, agar bir bersam o'z holicha qoladi. Keling, o'chirib qo'yib, bir bersam o'z holicha. Agar birdan kichkina son bersam, naborot kichrayadi deylik, 0,8. Kichrayadi. Buni vaqtim bosilganda shunaqa animatsiya qiladigan qilsak bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Endi keyingisi. Btn to'rt over bo'lganda transform scale. Bunda ham qiymat beriladi. Deylik, biz burchak beriladi. Bu endi qiyshaytiradi. Mana bu aylantirish edi. Bu esa qiyshaytirish.
gradusga qiyshaydi. Agar joyda x qilib qo'ysam, agar y qilib qo'ysam, y o'qib bo'ylab qiyshaydi. Demak, default holati x turadi ekan. Agar ikkita qiymat bersam, ikkalasi birdaniga ishlaydi. Ham x o'qib bo'ylab, ham y o'qib bo'ylab qiyshaydi. Endi xuddi shu narsa bdan qo'yib bo'lganda beshinchisi transform xo'sh rotate translate. Demak, asosiylari shular ekan. Endi transform non degani bor. Nima? Transformni o'chirib qo'yish uchun. Ha, transformni o'zi yo'q edi, lekin non bilan o'chirib qo'ysak bo'ladi mana bu narsani. Tepaga ko'tarib qo'ysam, u o'chadi. Ishlamaydi уже. Lekin bor edi bunda. Ishlamadi. Demak, tushunarli. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Transform amallari edi. Endi keyingi darsda animatsiya qilishni ko'ramiz. Xuddi shu narsalardan foydalanib, animation degan narsa bu, animatsiya yaratamiz. Buguncha darsimizni shu joyda tugatamiz. Vazifa pastda, video pastida vazifa bo'limida bo'ladi. Darsimiz tugadi. Rahmat. Salom.